Assalomu alaykum. Hurmatli onajon, mana bugun 4-chi maktabning eng zo'r kutubxonachilaridan bittasi 4-chi maktab kutubxonachisi Ra'no xonim Qurbonova shu maktabda uzoq yillar ishlagan, uzoq yillar juda ko'p o'quvchilar shogirdlarni yetishtirgan, yaqinda umra haj safariga yo'llanmasi bilan yo'lga chiqayotgan hurmatli faxriy ustozimizga nima kutilmaganda shunaqa bir chiroyli tadbir o'tkazdilar. Ochig'i juda katta rahmat. Ra'noxonning ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ilohim bo'lib o'tayotgan barcha oldindagi tanlovlarda g'olib bo'lsinlar. Onajonimiz ham eson omon opajonimiz hajga borib, hoji ona bo'lib qaytsinlar. Bizlar hoji ona bo'lib qaytganlarida ham shu 4-chi maktabda juda chiroyli kutib olish jarayonlarini o'tkazdik. Butun anaqa nabiralari nomidan hozir qizlari o'z sovg'alarini topshirmoqchi. Rahmat. Onajon, umra safariga otlanibsiz. Yulingiz oq bo'lsin. Ana shu maktabda uzoq yillar ishlab faxriy ustoz bo'ldiz. Nasib bo'lsa hoji ona bo'lib qaytasiz. Bizga hamma maktabimiz o'quvchilari, o'qituvchilari, rahbariyati nomidan sizga oq yo'l tilab qolamiz. Kutubxonachimiz Ra'no Qurbonovani ham ishlariga omadlar tilaymiz. Rahmat Ra'no
apa sizga. Bugün kutilmaganda o'tkazgan tadbirlari uchun biz Ranaxon Qurbonovaga o'zimizni cheksiz minnatdorligimizni, tashakkurimizni izhor qilamiz. Kattakon rahmat. Auzubillahi minash-shaytonir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allohim hammamizni ham qalbimizdan Alloh, tilimizdan bismillah, dilimizdan iymon, qo'llarimizdan Qur'on hech qachon tark etmasin. Allohim hammalarimizni ham Ka'ba ziyoratiga, Qur'on tilovatiga, iymon halovatiga, oxirat farog'atiga, aql shijoatiga, baxt saodatiga, tan salomatligiga eng yaxshi duolar hammalarimizga mustajob bo'lsin. Hurmatlaringiz uchun kattakon rahmat. Rahmat.